pulga yo'q ham yo'q joyda kim biladi. Qidirga yo'q. Uylanib ishdimi yega yo'q. O'sha portalni veni kim bo'lsa o'sha deganingizda u yo'g'ri ketib qoladi-da. Aka chiqdi men gaplashdim. Kecha qattiq ham gapirdim. Mana ko'ngon aka ham qattiq gapirdi. Tellatib tashashadi uni. Mashina qilaversiz tellatib tashashadi. Mana shu qotta-qotta ter chiqadigan qilib yuborishadi. U bola ayoqqa turish uchun necha minglab odamlar yordam bergani, necha ming dollarlab pullar ketganini bilasizmi o'qing? Aniq manzilingizni konkretni yozib tashlang bularga. Men hech kimga aytmay o'zim boraman aka, mardman. Jamiyatda hech kimga keragi o'rni yo'q odam. Bor jildidan oxiri. Sen qata ketyapsan, urushib. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum yaxshi insonlar. Yaxshimisizlar? Sog'misizlar? Salomatmisizlar? Mana biz ham Naxangi tumanlarida behoz, nariyog'da yo'q. Mana shu tomonlarda mana qalin tuman ekan. Xullas azizlar, Hakimxon akamni uylariga kelyapmiz. Hozir Hakimxon akamni olib Farg'onaga qarab olib chiqib ketamiz. Bugun analizlar topshirish kerak. Inshaalloh umid qilib turibmiz. Xudo xolasa gepatitlari yo'q bo'lib, viruslar yo'q bo'lib, ilon 0-0 chiqsin. O'sha kunlar yetib keldi. Kirayni ichiring. Akmoxon aka. Assalomu alaykum. Opa yaxshimisiz? Kimsiz? Sog'ingiz yaxshimi? Sizlarmi? Necha tuman churvorlaringiz? Sizlarda yo'qmi? Bizda yoz bo'lib yotibdi-ku. Bizda soy borda sog'dan chiqadi. Ya'ni soyda. Yaxshi bilan? Yaxshi. Necha kun bo'ldi? Ko'rishmaganimizga ancha bo'ldi. Ha? Ancha bo'ldi. 10 kun o'tdi. Yo'q. 10 kun o'tib ketdimi? 10 kun bo'lgan. 10 kun ko'rishdi. Yo. Siz bilan ko'rishganimiz 10 kun bo'ldi. Bir hafta bo'ldi. Ali, nimaga bordinglar? Assalomu alaykum. Aka. Aka. Omonmisiz? Sog'liklaringiz? Sizlardangina. Kimsiz aka? Ha, rahmat. Xudoga shukr. Amin tishli xodimlar bo'lsin. Hamisha xursandchilik bo'lsin. Ular nimaligini bilgan. Kasb-kollaringizga fayz barak bo'lsin. Nima ish qilsalaring oldiga yursin. Ol bo'lsin. Xush kelibsizlar. Qalaysizlar? Bolalar ketdi. Bolalar bog'chada, maktabda. Allohga shukr. Yaxshimisiz o'zingiz aka? Yaxshi. Maza yaxshi. O'zgarishlar. Maza yo'q. Davlena deb o'ynayapti. Kechqurun o'tir chaqirib. Nimaga davlena? Kim biladi? Diqqat bo'lmadimi? Ishtimaga diqqat bo'lmadi. Kecha yaxshi turdim, kunduzi yo'q o'shandan keyin qandaydir aynidim. Kunduzi bilan davlenasi o'ynaverdi, o'yin qarasam hech ham bo'lmaydi kechqurun. Bu safargi kelishim cho'zilib ketganiga amin. Sog'inib qoldi, uzoqlashib ketdi. Tez-tez kelib turishim kerak-da, aka. Tez-tez kelib turdim, hechdim zo'r ketyapti. Diqqat bo'lgan yo'q ham yo'q, joyda kim bilan? Sudirga yo'q, ha? Ha, shu o'sha bezutaligi o'sha. Qancha bo'ldi oxirgi sudirganimizga? Dekabr nechisida? 20. Yangi yildan oldinda. Yo 27, 28. O'shandan beri bo'lgani yo'q. O'shtaqa bezovta bo'lib o'tib ketyapti. O'sha dalina ko'tarilib tushib bezovta bo'lib turib, ko'tarib bir chaqirib. Men ham qisyapti o'sha. O'shna bo'lib turib bo'ladi. O'sha yengil o'tkazib. Oldin olib doktor chaqirdi. Kecha mana magneziy 3 xil ko'p qoldi. Ishtahasi yo'q, kechqurun ovqat yemadim. Mana hozir ham zo'rg'a choy ichdim xolos. Nimaga nima tushibdi? Kecha sut ham ichmadi kechqurun. Nimaga ichmadi? Pishdimi yegan? Uylanib pishdimi yegan yo'q dedi. Ovqat ham yemadim. Men ham qisdim. Talil o'g'li yaptı.
Yaxşı. Ödəyib, təşəlməyib. Uşa ki, içimi uşa yəm görməyib, təşəsəm, qınələm, aşqazanım gedib, sütü yəm içməz keçib. Mənə sütü içgənizi paydası azı mənə ödü dizə, mənə işçidimə düşməyib də. Başıda hələ ki, mənə, şimdi mən düşüngənim, bilgənim, xoşdağa etdi, istəsiz. Partalni vena deydi, mana qizil o'ngashdagi varikoz qon tomirlar kengayib ketadi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, kimnikidir 15-16 mm bo'lib ketadi. O'zi norma 10 bilan 14 atrofida turarkanda, ana shu partalni venalaringiz o'ziga kelganini hisobiga qon tushmaydi. Agar o'sha partalni vena keng bo'lsa, o'sha deganingizda u yorilib ketib qoladi-da. O'shuncha shu qizil o'ngashda ehtiyot qilish kerak. Ha, bu hozir ham o'ylamadim. Agar endi olsa, to'g'ri aqldim, u yomon bo'ladi. Ha, ha. Eng qizig'i bor-u, men qo'yaman deydim aka, hali kunga zapsin dedi. O'chib ketib qopti-da. Unda hali telefonni bo'shataman deb Belgila haligi esda yo'q hali mashinada olgan videomiz gaplashgan edi. Surxondaryoli bir mulla chiqqan ekan, o'sha kuni biz video qilardik, opaga o'zlari telefon qilib qoluvdi. Shunaqa to'xtatmay men o'qiyman, tuzalib bo'lasiz, hech qayerga doktorga ko'rsatmay men o'qib qo'yaman degan aka chiqdi, men gaplashdim. Chicha qattiq ham gapirdim. Mən Akmoğan akam ham qattiq gapirdi. Gördün planını özgərgənini. Dəzi mən Akmoğan aka deyib gaplaşıyaptım mən. Ovozu farqı. Farqiga borgan yox. Oşa Surxondaryoli mulla buva biz tomosha qılar ekan. Mulla buva, indi konkret nə sizə gapim. Siz avvalo Xudoga şükür qiling. Hali kungi bo'lgan zapisimizni mən özünüzə ham aytganman. Mən yozib olyapman. Ertaga ommaga olib chiqaman sizni deb aytganman. Xudoga shukr qiling, videoyingiz o'chib ketib qopti. Agar butun dunyoga sharmanda bo'lardi. Bunaqa qilmang. Men haqiqatda Akmoqxon akam aytganda ishonmagan edim. Hali Qur'ondan tashqari ham o'qiyman, palon desa endi shunaqa degandir-da deb xayolam o'tkizib yuborgandim. Telefon qilib oldilar, opa. Mana Dilmurojon hali mulla telefon qilyapti dedilar. Men olib, alo. Akmoxonmisiz dedi. Ha, Akmoxonman desam, men bilan Akmoxon bo'lib rosa gaplashdi. Keyin o'qib tashlayman bu. U bandasiga emas. Aka. U siz aytayotgan ishlar bandasiga emas. O'shancha aytibman. Allohdan boshqasining qo'lidan kelmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Har xil undan qilib, yana bilmayman u nechta chiqarayotgan blogerlar, nechta chiqarayotgan bemorlar siz buna qilib telefon qilib chalg'itib boshqa qilyapsiz bilmadim. Ey, yoshingiz katta ekan, o'sha kuni ham aytdim sizga telefonda, hurmatingizga qilib. Jon aka, bunaqa oilalar bezovta qilmang. Buna qilib haligi oyog'ingiz tomondan hech kim o'tmay tursin, ayingiz ismini aytib turasiz, men o'qiyman, shu bilan tuzalib ketasiz, tillab qolasiz, falon bo'lasiz. Tillatib tashlashadimi? Aşna qılıvursiz tillatib tashlashadi. Mana shu qotta ter chiqadigan qovarishadi. Jon aka, bu qilayotgan ishingiz Allohga ham xush kelmaydi. E musulmonchilikka ham to'g'ri kelmaydi. Bu to'g'ri kelsa ayting aka. Akmoxon aka, nimagaki men aka qatta davo bo'lsa siz uchun men jonimni berib tayyorman o'sha yerga borishga. Endi gapirayotgan gapini qarang hali kuni. Birinchi gapi ikkinchi gapiga to'g'ri keladi. Men urushganim sababi hali vodiyda qorlar qorabas deganligiga urushib qoldim to'g'ri. Siz una qilib odam ajratmay vodiyda qor yo'q, vohada qor edi. Yetarli, vohada ham, vodiyda ham hamma joyda o'ziga yetarli. Ilmli insonlar bo'l. Ilmli insonlarga siz umuman haqqingiz yo'q til tekizishga. Opshim. Ha, o'sha qor, men qulog'im bilan eshitib, ha, qorlaringmi deyapsiz. Kallani ishlatib gapiring. Nima deganingiz?
Kur'an'dan taşkariye mi okuyorsun? Sen ha okuyamam ne demek dedi? Marbazlık mı ne dedi? Marbazlık. Yok marbazlık dedi mi? Marbazlık dedi bar dedi. Şu zapsı uçup da ben onu koyayım gereğiydi şu zapsı. Koyma yemek yaptı. Sırası koy gelse. Marbazlık yolu var, onu uzun yolu var. Ve bu doğru kemedi o umuma. Ana babacan diye ana hatta diyor ana insanla yapar bir de şey. Ha babacan hakkında yapırken yapıyız gari. Ben okudum telle aldı iki de doktor tültelaştı falan usta. Siz kimsiz siz? Bu ne adı yani? O bala ayakta turuş için neçe minlap adamlar yardan bergeni, neçe min dolarla püller ketgenini bilesin mi o babacan ayakta turuş için? Kança hareket kigenini, Nasım Halif kança yugurgenini bilesin, kança telleşgenini bilesin. Ya Akman Khan hekamı gapiryapsiz. Siz umuman doktorga qaratmayın, siz başka kimin, okumayın, bukumayın. Sizge aytdim ki, köyünüde sizi maksadiyiz pül. Yok rahmim kelyapti dediniz. Agar rahmingiz kelgan inson bo'lganda necha marta telefon qildi sizlarga? Opsiya. Abdulla bir 10 martadan ortiq telefon. Rahmi keladigan odam 10 marta telefon qilib men sizni o'qiyman demaydi. 200 ming so'm pulni olib g'iz etib chiqib to'rtta nom bilan xabar olib ketadi. Rasa buradingiz, aqa olsam baqa buradingiz, baqa olsam aqa buradingiz. O'zini tanitgandan keyin Dilmurodjon Dilmurodjonga o'tib oldingiz keyin. Dilim aka deb qo'y, nima dedi? Dil aka. Dil aka. Ha endi. Erkinmi ota? Erkin dedimi? O'sha kuni. Ya meni o'zimdan 1-5 yosh qoldi ekan, xolos. Aytdim o'sha kuni. Erkin aka. Iltimos aka, yana qaytar aytibman. Agar yana birorta bemordan shu narsani eshitadigan bo'lsa, majbur bo'lamiz, olib chiqamiz. Sizdaqa insonlar ko'rsatamiz xalqqa. Çünkü sizdaki insanlar bizi cemiyetke kereye bas. Umumun mutlaka kereye bas. Umumun Müslüman ahlige kereye bas sizdaki insan. Allah'a karşı iş kıladı ha. Allah'a şirk kiltiradı ha. İş kıladı ha. Adam bizden bas. Şunu unutmayın. Bunu ben etmeyeyim ben. Kapkatta adam ekeniz uzis kulasa çıkarvalı orası. Küremen değil. Peygamberimiz ettiler. Yalgançılar bizden bas dediler. Uşan çünkü nakil telefon kalıp can eke yani iltimas kalayt yapman. İlk talepte bana keyfiyatı bizi aldı. Kaytı bu nakilip telefon kalıp tasavvur kalıyor. Siz yatışız gerek. Ya? Onun ismini getirip duruşuz gerek. Ya uşan günü telefon kaldı. Ahura bu bir menge adını yat gündüğünü. Başımda telefonla koyarken ben. Bu kişim çillege girgeti yapıyken bir aylık. Şu çillege girişte ondan sonra çıkıyken. Ha İşte kiçkine falan var ayağımdan ötersem ilacı barcı 300 metreyim dedi. Ve siz ne medensem sorarız ne mekalesem kürem ben dedi. Ha kürsüz beni keserim etin çizim eti bir an verdi. O dem solamam dedim kürem ben dedi. Kürergen hem dem solergen hem iş. Karılar doğrusu da mecra bulduru Kur'an'dan solasını sam he dedi. Yine çizim boşa kitaptan dedi. Ha ben dedim uzun dedim çiliyorsun okutuş doğru genim dedim misal dedim. Üç çiliyorsun beş çiliyorsun dedim. Karılar var ortalarım karı var dedim. Ular dam solayotsam, ha, o deydi qorlar, qora. Biz bizda 3 ta 4 ta bor, xolos, shunaqa dam solayotgandi. Keyin ey bor jil dedim, oxiri. Sen qaqa ketyapsan, deb urushib ketdim. Yo, o deydilar, tilyosin yopishib olgan, tilyosindan foyda yo'q dedi. Maestrom dinamikada gaplashdi. Dedi, "Men boradim." Xolos, miyani qistdi, miyani qisuvdi. Men ham uni miyasini qisaman deb oxiri bo'lmadi. Cho'lnikka tiqib qo'ysak ham telefon qilaverdi, telefon qilaverdi, xolos. Maqsadi nima o'sha har telefon qilganda nima deydi? Men o'qishim kerak deyapti. Yarim soat. Siz deydi, ayolisiz u gapingizni o'tkazing. Sizga turmush o'rtog'ingiz yurish kerak bo'lsa, deydi, o'shani qiling, yo'lga soling deyapti. Aka. Men martga martman mana. Mana Akmonxon aka o'tiribdi mana butun xalq eshityapti shu gapni. Men boraman oldingizga. Aloqaga chiqing yana qaytib ularga. Iltimos aka, aloqaga chiqing. Aniq manzilingizni konkretni yozib tashing ularga. Men hech kimga aytmay o'zim boraman aka. Martman. Mana gap-gap. Shu bitta dardni aytaman. O'qiysiz,
Yana qaytaray deyapman. Agar damingiz o'tmasa, damingizni chiqaramiz aka. Boshqa iloji yo'q. Takoyapay, takoy kiray. Aka. U xollagan gapini gapiraversa telefon qilib, xolon deyaversa, o'zi haligi menga gapirgan gaplaringiz ozgina jinoyatga ham tortyapti-da. Keltirib berasiz-da bitta gap. İkide doktor babacanın üstüde pül talaştırdı. Siz katten kördünüz. Bunu aldı ki keldiniz mi? Ya o şu üstüde pül talaş etken de buldunuz mi? Sen bu süveysiz tıl. Ya bir dakika karab, uylayıp yapın. Ne? Her bitti yaptı. Ben bunu azlarım. Ne? Bu asabileşip yapırmak için. Yani katten bilemez. Ne işte benim orada bunu akıl çalgıtıp da şey yaptı. Niyesin zaharlattı. Ben o size işte. Sana derdin pül dedim mi? Hı-hı. Ne dedi? O pül bas deyapti yo endi. Pül bo'lmasa, men gapiring. 15 marta, 20 marta sizga nimaga telefon qiladi? Uni dardi pul bo'lmasa. Ko'ynida bor inson mana qatlardan yuzga kelib ketishdi. Mana kecha kuni mana bu dasturxonda xalq gapirgan ekan, kommentariy yozgan ekan, bitta obunachimiz keldi. Shu dasturxoningizni olib qo'ying, opa, buni soling deb berib Allah razı olsun. Mana qarayinda. Prosina padadyanni nalichkasi. Mana haqiqiy rahmi kelgan inson, achingan inson mana yo telefon qilib ihsonni jo'natib izoda bo'lsa, shu atrofda bo'lsa, erimni kela xabar olib, mana shu haqiqiy mo'min. Buylari bilan kelishdik, opa uka. Buysa katta ayol ekan. Ashla haqiqiy mo'min. Non olmaydi, juda olib ko'rib, bir soat o'tirib ketishdi ko'ngil. U telefon qo'yib olib, men Ayağınızda hiç kim unutmaya dursun. Ayağınızı ismini ayetin. Telefonunuzu boş yüzüge koyun. Ben körüp be. Siz kimsiz körüp bu yani? Bendesi gebez yani ayetip peki. Bendesi gebez. Kengi sefer yüzü yüzü şunda kaçam peki. Ben çünkü bir şey gepleşkenimizde o yüzü bildiriz. Ben her günü küzetemem. Sizlerde körüp var yapman. O kliyetken işlerim bekarçı. Neme bekarçı iş? Neme bekarçı iş? Ben kütük alamaz havalim gecek peki. Abi bu siz aytingiz o'shanda kasalini aytib beringiz nima deb aytib beraman. Aytib beraman-ku. Nechta kasal bor, kasalni aytib berdi desa aytib olmadi-ku. Agar aniq ko'rib bilganda bo'pti shunchalik folbin bo'lib yo bir aynaqa bo'lganda. Rohib deydimi nima? Ya, umuman gapirmayapti-da u. Umuman bizga savolingizga javob beraman. Bizga qarshi ular. Yo'q narsa-da, bu chalg'itish xolos. Shunchaki chalg'itish. Morbozlik bu. Va qarindosh urug'ingizda qilib yuravering o'sha ishingizni. Yaqinlaringizga borib, sizga ishonadigan odamlarga qilib yuravering. Nima qilasiz? Sog'lom miyani zaharlab. Kelib u, bu asani qorilaring, u bizni qorilar, bu siz kim bo'lsiz? Sizga kim huquq berdi? Domlalarni ajratgan. Umuman odam ajratgan, kim sizga huquq berdi? Sanmisan, hammasi. O'zingiz kimsiz? Shu savolimga javob bering. Mani nazrimda, men shaxsiy fikrim, jamiyatda hech kimga keragi o'rni yo'q odamsiz. Men uchun. Chunki qilayotgan ishingiz birinchidan dinimizga to'g'ri kelmaydi, ikkinchidan jamiyatga to'g'ri kelmaydi. Umuman, musulmonchilikka ham to'g'ri kelmaydi, insongarchilikka ham to'g'ri kelmaydi, o'n ishlar bilan shug'ullanib yuribsiz. Yoshingiz 50 ga borib qopti. O'zingizga ham aytdim aka, iltimos aka, yoshingiz katta ekan. Qaytarib aytdim. Sammanga borib qolamiz. Boshqa ish bilan shug'ullaning. Bola chaqani boshqa yo'l bilan boqing deb aytdim aka. Bu dunyoda bermasangiz u javobini aka, u dunyoda ovoladi. O'shanchun aka, sal kallani ishlating dag'iga. Kerak emas unaqa narsalar. Telefon qo'yib, "Ey, naqot men bilan bemorni ajrata olmadingiz?" Nechta minut gaplashdingmi? Mana shu yerdan yo'ldi. 21 minut gaplashasiz. Ko'p gaplashdi. Ya 21 minut ham ajri. Qarang, kunda ko'rar ekan bizni. Mani ovozimni kunda eshitadi. Mana obunachilar bor. Birinchi telefon qilishda ham alo desam ovozdan tanitdi. Qarang, 21 minut gaplashdik. Nahot 21 minutni ajrata olmaydimi? Chalg'atish. Akmalxon, Akmalxon. Ay, doktor o, doktor bu. Ben dilimi rahatman desem, plastinkani qarayin, reski boshqa tomonga o'zgarib. Xullas,
Yangilikni qilayligingdan ko'ra, biz gapiradigan gapni gapirdik, insobni o'ziga ber. Shunaqa. Zari tushunmagan odamni yangitmasa bo'ldi. Ha, akalar, opalar hushyor bo'linglar, iltimos. Chunki oramizda shunaqa odamlar bor ekan. Mana biz videoni qilib, yaxshi insonlar uchun ma'lumot uchun mana kartalarni, telefon nomerini qo'yib ketaverar ekanmiz. Bizdan kelgan shunaqangi yaxshi insonlar ham mana ko'p telefon qiladi, ora-orada shunaqa insonlar ham telefon qilib chalg'itar ekan. Bemorni umuman chalg'itmang. Sizi bir gram haqqingiz yo'q. Meni ham dash haqqim yo'q. Bu bemorga o'sha meditsinskiy tomondan aql o'rgatishga o'z mutaxassislari bor. O'shalar ko'radi, keyin bunaqa qil deydi. Bunisi ko'radi, bunaqa qil deydi. O'shanga qarab ish qilamiz. Kim kelsa palonchiga olib bor desak, kim kelsa palonchiga olib borsa qilaversak, unda qayerga ketamiz aka? Xullas azizlar mavzuga qaytamiz. Bugun inshaalloh mana bundan 15 kun bo'ldi, xudo xolasi. O'zi anaqa topshirganimizga 25 kun bo'ldi. Ana yo aqda u topshirganimizdan keyin 10 kun aqda yotdingiz aytmoqchi? Farovonda. 10 kun es. Tanchiq uyda yo'q. 3-chi kuni topshirganmiz, 3-chi yanvar kuni topshirganmiz. Analizda 3 4 5 6 7 7-chi kuni javob chiqqan. 8-chi kuni javob chiqqan. 3-chi yanvar kuni topshirganmiz. 5200 ta chiqqan edi o'shanda. Xudo xolasi undan keyin analizdan keyin beraman, mana ichilyapti, to'xtagan yo'q. To'xtagan yo'q. Xudo xolasi bugun ko'ringlar aka, ana davlina shuni yo'q qilib yuboradigan natijani olaylik-a. Xudo xolasi. Inshaalloh. Duo qilib turinglar azizlar, xudo xolasi biz yo'lga otlanyapmiz. Hozir borib, mana analizlarni topshiramiz. Endi bu ham 3 kun, 4 kunda chiqadi. Buni bilasizmi? 4 kunda yo 5 kunda chiqadi. 3 kun yo 4 kunda chiqadi. Xudo xolasa, yaxshi natijalarni olamiz inshaalloh. Shunaqa gaplar, yana aytib o'taman azizlar, qadrdonlar, avvalo hamma-hammaga rahmat. Mana shuncha inson yaqindan qo'llab-quvvatladi, yordam berdi, ko'pchilikda yaxshi insonlarni ko'magi bilan shu kungacha mana shu yergacha yetib keldik. Endi asosiy masala azizlar, men Akmoxon akamni ham o'ziga aytganman. Aka, qolgan kasallaringizni davolatishdan oldin ko'pchilik aytayapti, oldin ani gepatitni davolab olaylik, keyin boshqa lecheniyalarni o'tkazaylik, chunki dorilar jigarga ta'sirini o'tkazyapti. Nima deysiz deb taklifni qo'yganmiz Akmoxon akam. Rozi bo'lganlar shu avval gepatitlarini tuzatish uchun. O'shaning uchun biz astedil jigarga qaratdik, hamma e'tiborni. Xudo xolasa bugun o'sha analizlar olib ko'rib, inshaalloh mana viruslar ketib, jigarlar joyiga qaytib, hamma yo'q zo'r bo'lgan bo'lsa, navbatdagi lecheniyalarni davom ettiramiz. Chunki Akmoxon akamning lecheniyalari juda ham uzoq davom etadi. Bu doktor degan o'zlari ham biladi. 6 oydan 8 oygacha davom etishi kerak deb aytilgan. O'shaning uchun yana iltimos qilib qolaman azizlar, hozir mablag' yo'q emas, bor, lekin yetarli darajada emas. Shuning uchun iltimos qilaman shu Akmoxon akamni lecheniyasini davom ettirish uchun. Mana xudo xolasi 30-40% biz yengib o'tdik bu kasallikni. Kelganimizda qanaqa holatda edi, mana o'zlaring bilasizlar. Alhamdulillah hozir mana o'rnidan turyaptilar. Oyoqlari sezishni boshladi. Mana shu umidni so'ndirib qo'ymaylik. Iltimos. Uje harakat bor. Faqat siz bilan bizni qo'limizda turibdi. Hamma narsa mablag'ga borib qadalyapti. Ozgina dalda bo'lasizlar, ozgina bizni qo'llab-quvvatlab yuborasizlar, inshaalloh tez kunlarda yurib ketadilar. O'shaning uchun aytaman, yana bu majbur emas. Kimning imkoni bo'lsa, qo'ldan kelgancha men opsiyaniyaga o'zlariga tegishli bo'lgan karta raqamlarini qo'yib o'taman. Bemalol telefon qilib aniqlik kiritib olishlaringiz mumkin. Avvalo hamma-hammaga rahmat e'tibor uchun. Bo'lmasa kuzatinglar azizlar, biz yo'lga otlanyapmiz. Bundan keyingi videomiz aynan Farg'ona shahrida bo'ladi. Akibda duo qilinglar. Amin. Mana ko'rib turgan obunachilar, tanijonlaring sog' bo'lsin. Avvalo duo qilayotganlar, ehson qilayotganlar, nima niyatda qilayotgan bo'lsalaring niyatlaring dedilar. Siz mana hoji Anvarjon ham, Madinaxon ham mana hozir to'g'ayam tuyotdi degan o'shalar ham tanda jonas olsin. Nima niyat qilgan bo'lsalaring, niyatlaring yetinglar. Alloh akbar. Yetolmaysan qalblarga, qalbim to'la dardlarga. Olamga sig'mas qalbim,
İçim toldi dertlerge. Keldi kanday zamanlar, nohaqligu yomonlar. Kimge aytay yoronlar, İçim toldi dertlerge. Otasin urganlar bor, bersa onaga azor. İki dünya bolsa xor, içim toldi dertlerge. Otasin urganlar bor, bersa onaga azor. İki dünya bolsa xor, içim toldi dertlerge. Aka ketsa ukadan, çok hazırcım ortadan, günah yükler yelkeden, içim toldu dertler ürge. Keldi kandayı zamanlar, nohaqligu yomonlar. Kimge aytay yoronlar, içim toldi dertlerge. Odiljon Hamidov boshchiligidagi Sarbon shifo sanatoriyasida tabobat asosida shifobaxsh tuya suti yordamida quyidagi kasalliklarga shifo topishingiz mumkin: jigar xastaliklari, sirroz, gepatit B, C, qandli diabet, allergik kasalliklar, oshqozon ichak kasalliklari, buyrak xastaliklari, yurak qon tomir kasalliklari, asab kasalliklari, bronxit bronxial astma, tuberkulyoz o'sma kasalliklari, psoriaz kasalliklari bo'yicha murojaat qilishingiz mumkin. Shuningdek, shifo maskanida dam olish va tibbiy muolaja xonalari, sayohat hududlari mavjud. Salomatligingizga hozirdan qayg'uring. Murojaat uchun telefonlar 91lik kod bilan 668 52 00, 99lik kod bilan 406 00 80. Manzil Farg'ona viloyati Toshloq tumani.